Mamlakatimizda xalq manfaatlari, fuqarolarning ijtimoiy turmush tarzini yaxshilash, sog'ligini saqlash kabi keng ko'lamli ishlarda aynan davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati sohasida faoliyat olib borayotgan xodimlar ham insoniylik, ham xizmat burchi sifatida bu borada kun sayin innovatsion texnologiyalar joriy etish, tunu kun xizmatni tashkil etish orqali harakat ishtirokchilarining hayoti va sog'ligi, moddiy boyliklarini asrash, himoya qilish orqali o'z hissasini qo'shib kelmoqda. Ma'lumki, so'nggi vaqtlarda respublikamiz miqyosida yuz berayotgan yo'l transport hodisalari natijasida qanchadan qancha oilalar o'z yaqinlaridan bevaqt ajralib yoki turli darajadagi tan jarohatlari olib aziyat chekmoqda. Mazkur holatlarning kelib chiqish sabablari o'rganilganda, haydovchilar tomonidan tezlikni oshirish, sutkaning qorong'i vaqtida harakatlanish, yuk tashishda me'yoridan ortiq vazn yoki hajmli yuklarni tashish natijasida sodir bo'layotganligi aniqlangan. Shu sababli O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi boshlig'ining ko'rsatmasiga asosan joylarda aynan yuqorida aytilgan holatlarga barham berish, keskin choralar ko'rish, targ'ibot ishlarini jadallashtirish orqali yo'llarimizda uchraydigan mudhish yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan bir qancha ishlar yo'lga qo'yildi. Surxondaryo viloyatida ham yo'l patrul inspektorlari tomonidan viloyatning barcha shahar tumanlarida xalqaro ahamiyatga ega avtomobil yo'llarida hamda viloyatga kirish va chiqishni ta'minlovchi darband muntazam yo'l patrul xizmati maskanida uzoq manzillar tomon yo'lga otlangan transport vositalari to'xtatilib, yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan targ'ibot tadbirlari olib borilmoqda. Parvardigorim, ichki ishlar boshqarmasini, boshliqlarini, xodimlarini, hammalarini parvardigorim o'zing mana shu xalqimiz uchun, xalqimiz manfaati uchun fidokorona kecha kunduz uxlamasdan xizmat qilishga ularni o'zing ularni farzandlarini o'zlariga o'xshagan solih va soliha farzandlardan qilib o'zlariga o'xshagan vatanparvar bo'lishligini xalqimiz uchun munosib xizmatlar qilib yurishni Alloh nasib etsa aylagin. Ochiq ko'pini ichib, tetiklanib yo'lingizni davom ettirasiz, xo'pmi? Boshdan o'nga oldim. Nechta yo'lga chiqdingiz? Soat ertalab chiqqanmiz. Aha. Charchash, toliqish, uyqu yo'qmi? Mana vodiydan kelayotgan ekansiz, bari yaqin joy emas. O'shancha mashinani o'nga qo'yasiz, hozir o'ng tomonga to'xtatib qo'yasiz. Bitta issiqqina, achchiqqina kofeni ichasiz, keyin yo'lingizni davom etasiz, xo'pmi? Mobil post maxsus avtobusiga biriktirilgan guruh esa sutkaning qorong'i vaqtida M39 avtomobil yo'lining aynan haydovchilarning hushyorligi susayishi, charchoq alomatlari sezilishi yuzaga keladigan qismlarida vaqtincha dam olishlari uchun sharoit yaratib, uzoq masofadan harakatlanib kelayotgan haydovchilarni bir muddat hordiq chiqarishga taklif qilishmoqda. Biz yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasida shu narsalarni bir joriy qilganmiz. Tog'li hududda haydovchilarimizni tungi vaqtda bir hushyorlikka chaqirish maqsadida 5 daqiqaga sizni kofe birikka taklif qilamiz. Achchiqqina, issiqqina kofemiz bor. Yordamchi haydovchingizga tushsin. Kofeni ichasiz, yo'lingizni davom etasiz. Malimi? Sabrsizlik hammasini olib kelib chiqaradi. Hamma tashvishda sabrsizlik. Yosh haydovchilarga nima tavsiyalaringiz bor? Tavsiyam shoshilmaslik. Qoidaga rioya qilish. Qo'yilgan belgilarga to'g'ri rioya qilish. Yo'llarda yo'l transport hodisalari bo'lmasin. Yo'l yurganlar eson-omon manzillariga yetib olsin. Yo'l patrul xizmati xodimlarining bu sa'y-harakatlarining barchasi siz azizlarning xavfsizligingiz uchun. Demak, siz ham o'zingizni, ham atrofdagilarning xavfsizligiga mas'uldirsiz.